Surxondaryo, Muzrobot, Zang mol bozoridan sog'in sigirlar qatoridan videoroliklar tayyorlaymiz. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Videolarga like bosish esdan chiqmasin. Bolali sigir sizlardanmi? Qanchaga olindi? 12 yarim millionga sotib olindi. Nechanchi bolasi? Nechanchi bolasi? 15 tuman. Ye, gap yo. Bolasi ho'kiz chamurg'ochimi? 15 tuman. Tomini ko'tarib ko'rsangiz Narx qanchaga olingan? 12.5 millionga sotib olingan. 12.5 millionga. Bolasi ho'kizcha. 3-chi bolasi. 15 tug'an nima qilasan hali? 3-chi bolasi. 15 tug'an. Bobo, musofirda yurganlarga salom yollab qo'ying. He, zo'r. Sir orzan olaverdim, tekin bo'lib qoldi. Qayerdan salom, qayer? Ha? Qayerga? Moskvaga, hammasiga salom. Yo'q, gap yo'q. Moskvaga. Barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, uyingizda sifatli telefon qildirmoqchi bo'lsangiz, ustakalar telefon nomerlarini qoldiramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. 15 yil garantiya beriladi sifatiga. Telefon qilib, telefon narxlari haqida ma'lumotlarni olishlaringiz mumkin. Video ostida telefon nomerlarini qoldiramiz. Videoni ko'rishda davom eting. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Savdosi bo'ldimi? Yaxshi kunga ketsin aka. Savdosi bo'ldimi? Qancha so'rayapti? 10.5 million so'rayapti xaridorlar. 12.5 bo'lsa oling deyapti. Qora turba mol bozorida savdo qiladigan ukamiz mana. 10.5 million so'rayapti xaridorlar. Nechanchi bolasi? Ko'kizcha. Nechanchi bolasi bu? Birinchi bolasi. Suti qancha suti? 5 litr suti bor ekan. Rangi ola. Qayerda moli bu? Angor Tallimaronning moli ekan. Birinchi bo'lim. Narx sizlardan emasmi? Narx. Surxon Obzor kanali. Surxon Obzor kanalidan ko'raverasizlar. Bu sotildimi ekan, sotilami ekan? Mana bolasi sigir aka. Ey, 11 ga hamshiyalar ham so'ragan buni. Lekin shuni uydan bermay keldik bu yerga. Gapni eshitdingmi? Surxon Obzor kanali. Surxon Obzor. Surxon Obzor. Aka savdosi bo'ldimi qizil sigirda? Qancha so'rayapti? 10. Nechanchi bolasi bu? 4-chi bolasi. 4-chi bolasi. Suti qancha? 3-dan 6 litr bor ekan. Qayerda moli bu? Angorda moli ekan. Bolasi ho'kizchami? Bolasi ho'kizcha. Oxirga taqilgan narxi necha? Berib yuboradiganiz. 11 so'rayapti. 11. 11 bo'lsa berib yuborish kerakmi? Berib yuborish kerak deb turibdi boshqalar. Aka, savdosi bo'ldimi ola sigirda? Qaytyapti sigir. Qanchadan so'rayapti xaridor? 18.5. Bolasi ho'kizchami? Bolasi ho'kizcha. Bolasi sigirni qancha so'rayapti xaridorlar? Ha? Egasiylar. Qancha so'rayapti xaridorlar? Bu sizdanmi aka? Yo, sizni aytyapsizlar. Buni qancha olyapti savdosi? Savdosi 32 000. 32? Zoti nima? Semental. Semental. Suti qancha? 20. 20 litr. 20 litr. Bir sog'ishdami? 2 sog'ish. 2 sog'ishda. Bolasi ho'kizchami, urg'ochimi? Urg'ochi. Urg'ochi ekan. Nechanchi bolasi bu? 2-chi. 2-chisi. Qayerda moli? Olasanmi, aytam. Manzil qayer aka? 40 ming. Aytilish faqat qancha? Angorda moli ekan. Oxirgi berib yuboradigan narxingiz necha? 35 ming. 35 bo'lsa baraka deb turibdi. Telefon raqam qoldiramizmi sementalga? Farq yo'q. Ayting. 94460. 94 kodi bilan 460 91 08 raqamiga aloqaga chiqaverasiz. Savdongizni bersin. Qanchaga olindi ekan? 26 millionga ikkita bolali sigir olinibdi bir joyda. Savdosi bo'ldimi kan aka? Bo'ldi, bo'ldi.
Qancha so'rayapti xaridorlar? 8.5. 16 yarim. Aha. Nechanchi bolasi? 5-chi. 5-chi bolasi. Ho'kizcha murg'ochimi? Ho'kizcha. Usti qancha? Usti 12 ta, qarang, yelni ko'rsating, yelni bir xalqi bor. 12 ta ekan. Sitta, bir sog'ishda 12 ta? Yo'q, ey. Bir kundami? Oxirgi berib yuboradigan summangiz necha? 7 dan chiqsa oladi, 17. 17 milliondan tepaga chiqsa berib yuborlar ekan. Savdongizni bersin. Qanchaga ketdi ekan narxi? 19 millionga baraka bo'libdi. Yo'q, aramiz 5 million. Ikkinchi bo'ladi. Suti qancha? 8 litr sut beradigan sigir. Mana bolasi urg'ochi sotilibdi. Qancha ketdi dedingiz narxi? 19 million so'mga sotilibdi. Bu yana bo'lamikan ekan? Savdosi bo'ldimi hali? Savdo 21.5 dan 22 har xil bo'lyapti. 22 gacha. Rangi tiniq mol ekan a? Qayerda mol bu? Zarbdor. Angor zarbdor. Yo'q, Sherobod zarbdor. Sherobod zarbdorda mol ekan. Nechanchi bor? 12 litr suti bor. Oxirgi berib yuboradigan summangiz necha? 22 dan tepaga chiqsa? Ola sigir olaman deganlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Sherobodni moli. Telefon raqam qoldiramizmi? Nomeringizni aytib. 98 kodi bilan 048 56 46 raqamga aloqaga chiqaverasizlar. Mana Surxon Abzor kanali. Rangi tiniq ola sigir olaman deganlar bo'lsa, YouTube. Bolasi o'kizcha ekan. Kanalni ismi Surxon Abzor kanali. Qoldirilgan raqamga aloqaga chiqaverasizlar. 14 so'rab turibdi. Nechanchi bolasi? 2-chi bolasi. Ho'kizcha murg'ochimi? Ho'kizcha. Suti qancha? 5-6 litr suti bor ekan. Manzil qayer, bobo, manzil? Angor? Yangobod. Yangobod. Muzrabot Yangobod. Oxirgi berib yuboradigan summangiz necha, bobo? Eng ko'targan necha bo'ldi xaridorlar? 14.5. 14.5 millionga so'ralgan berilmagan. Tepaga chiqilsa beriladi-da, bobo. 14.5 dan tepaga chiqilsa. Savdongizni bersin, bobo. Bu savdosi bo'ldimikan? 18.5 so'rab turibdimi? Bolasi o'kizchami? Bolasi o'kizcha. Qayerda mol bu? Manzil. Surxon. Charqurg'on Surxonmi? Mana yoshgina mol. Endi az shubol nechi qildingiz bu yerda aka savdo qilyapti. Eng oxirgi ko'tarilgan narxi necha bo'ldi? So'ragan. Eng baland. Savdo eng balandi 18 million 600 ga berilmagan. Bola so'kizcha ekan. Necha bo'lsa ol dedingiz? Shuncha demakmanda 19 ga bitadimi? Endi Alloh biladi aka. Telefon raqam qoldiramizmi? Shu yerdan sotiladi, xudo xohlasa. Telefon raqam qoldirilmasiga. Sotib olindimi kami bolali sigirlar? Bilmaysizlarmi narxini? Qaysisidan? Bumi? Buni savdosi qancha bo'lyapti? 15.5 so'rayapti. Bumi bolasi? Ho'kizchami? Urg'ochi. Qayerda mol bu? Qizdirig 7 misol. Suti qancha? 10 litrgacha berar ekan. Bu nechanchi bolasi? 2? 2-chi bolasi ekan. Necha so'rayapti xaridorlar? 15.5 millionga so'rab turibdi, berilmayapti. Buni qancha so'rayapti? 13.5 buni ham, a? Nechanchi bolasi bu? 2-chi bolasi. 2. Qayerda mol? Termiz Jayrixonadan kelgan ekan. Necha bo'lsa ol deyapsizlar, uka?
8 8 litr sutiga javob. Nechi bo'lsa oldi yaxshi? Aytish bo'lsa asqar. 15 bo'lsa beramiz. 15 million so'm bo'lsa berib yuborlar ekan. Yo'q, 13 million so'rab turibdi. Nechanchi bolasi? Birinchi bolasi. Qayerda mo'li? Sherobodmi? Sherobod g'ambirda. Sherobodni mo'li ekan. Birinchi bolasimi? Birinchi bolasi. Suti qancha? Suti 4 litr, 5 litr suti bor. 4, 5 litr suti bor. 2 vaqtiga. 2 mahalliga. Oxirgi taqalgan narxi necha? Taqalgan narxi 13 million 100 gacha so'rar ekan. 13 million 100 gacha so'ragan. Aytilish bo'lsa qancha? Aytilish bo'lsa 14 million. 14 million aytilishi bo'lmas. Kami bor. Telefon nomeringiz? 94. 94 kodi bilan 516 01 02 raqamiga aloqaga chiqib yurasiz. O'zimizning kanalimiz obunachisining moli. Ishonarli mol, rangi tiniq, bolasi ola. Irg'ochimi? Bolasi irg'och. Aloqaga chiqib yurasiz. Savdoingizni bersin. Sotib olindimi aka? Qanchaga olindi? 6 million 500. Qisirmi bo'g'azmi? Qisirmi mol ekan. 6 million 500. Aka, boya so'mga qildikmi yo? So'mga qildingiz. Tuganmiz a boya. Undan keyin ham so'radimi yo'mi xaridorlar? Qancha so'rayapti? So'rayapti. So'rab ketuvchi ko'p a? 5 yil bo'lsa oldiyapsiz shu bola sigirni. Olan 15. Yaxshi narxga aytdingiz. Bolasi ko'ksi irg'ochi. Qayerda mol edi? Muzrabot. Muzrabot. Telefon nomer qoldiramizmi? Telefon shart emas. Savdoingizni bersin. Ha, sotiladi xudo xolasa. Xaridorlar kelib so'rab ketib, so'rab ketib yuribdi. Qizildi savdosi bo'ldimi aka? 13.5 million so'rab turib berilmayapti. Necha bo'lsa oldiyapsiz? 14 million. 14 bo'lsa baraka. Nechanchi bolasi? Bolasi o'qishami? 4-chi bolasi. Bolasi urg'ochi ekan. Suti qancha aka? Suti. 8 litr suti bor. Qayerda moli bu? Qiziriq. Sherobod. Sherobodni moli. Qaysini savdosi bo'lyapti akalar? Sizga savdo bo'lyapti? 12 ak hozir. Bunikan demak. Bunikan demak. Davlatga qolar shu chi. Qaysi savdosi bo'lyapti? Mana savdosi bo'lyapti? Qancha so'rayapti? Ha? 12 million 400. O'zi nima? 12 million 400. 7 oylik bo'g'oz a? 7 oylik bo'g'oz sigir. Nechta tuqqan bal uka? 1 bir tuqqan ekan 12 million 400 ga 12 million 400 ming so'm so'rayapti xaridorlar mana bu 7 oylik bo'g'oz sigirda buni savdosi bo'ldimi ekan? 14 million bo'lyapti aka. 14 million so'rab turibdi xaridorlar. Bolasi urg'ochimi? Boshi urg'ochi. Bolasi urg'ochi. Qayerda mol bu? Terpet mol aka bu. Terpet. Qancha bo'lsa baraka deyapsiz. Oxirgi taqalgan. 15 deymiz, o'tib beramiz. 15 dan kami bor a? Ha. Yana izi bormi yo'qmi bolasiga? Yo'q, yo'q. Bitta shu. Bolasi ham kattagina mol ekan. Bolasi ola. Suti qancha suti? 7 litr beradi, 2 oylik bo'g'oz. 7 litr suti bor. Telefon raqam qoldiramizmi? Yo'q. Bozordan sotiladi, xudo xolasa. Baraka bo'ldimi aka? 12.5 millionga baraka bo'ldi, barakasini bersin. Qayerga ketadi endi? Sherobodga ketar ekan. Mana 7 oylik bo'g'oz sigir sotildi. Bobo savdosi bo'layaptimi? 11 million so'ralyapti. Mana bu qora sigir. Aka,
Sütlüge. Sağlığına çok bir an. Buna savdası buldu mu kan aka? Kaça soru yap? 11 yarım milyon soru yaptırdı haridorla. Bolası kokusça. Hayırdı mı oğlu? Şerabat. Şerabatdı mı oğlu iken? Sütü kança? Sütü 2'den 4 var. 2'den 4 litre. Neçi bosa ol dediniz? 12 bosa ol. 12 bosa bereket yaptı. Savdanızı versin. Ola sizlerden mi? 11 yarım milyon soru yaptı. Kaça soru yapsız? 11 yarım milyon. 11 yarım milyon soru yaptı, birilme yaptı. Ola çok küçük. Ola sigir, bolası çok küçük. Hayırdır mı ola? Kızırık, kızırık. Kızırık mı ola iken? Birinci tuğuşa. Sütü kança? Sütü 4-5 litre sütü var. 4-5 litre sütü var iken. Soradı mı haridorlar kança soru? 11 yarım bir soru yaptı. 11 yarım milyon. Haridorlar sorab durdu. Neçe bosa ol deyapsiz baba? 12 bosa ol dedim beyik. 12 milyon bosa ol deb aytilyapti. O'qchi va, o'qchi bola. O'qchi bola. O'qchi ekan. Yo'q, shuni qarang, mana hayli. Yil chiqaryapti. Yosh mol ekanda. Bu savdosi bo'ldimi aka? Qisirmi, bo'g'ozmi? Bo'g'oz. Necha oylik bo'g'oz? 4 oylik. Necha tuqqan? 4-chi bolasi. 4-chi bolasi ichida. Qancha so'rayapti xaridorlar? 8.5. 8.5 million so'rab turibdi. Qayerda moli bu? Manzil aka, manzilda aytang. Aka, manzilda ayting. Qiziriq. Qiziriqning moli ekan. Necha bo'lsa oldi yaxshi? 8.5 million. 8.5 million bo'lsa 8.5 emas, 9 million bo'lsa oldi deb aytayapti. Bu sütini oval kımayın aka. Bu boğaz mı aka, kısır mı? Boğaz. Boğaz. Boğaz şahsı yok mu yanında? İçi de. Neçi aylık? Yüzde mi? Yüzde mi? Ha? 8 yarım soru yaptı. 8 yarım milyon haridorlar soru yaptı. Ne çarşı tuvaşı bu? 2. Ne çe bosa oldu yapsınlar? 10 yarım milyon bosa baraka deb aytilyapti. Bu savdosi bo'ldimi aka, qizilda? Bo'ldi, bo'ldi. Qancha so'rayapti? 9.5. 9.5 million so'rab turibdi. Aytilish bog'asi qancha? 10.5. 10.5. Qisirmi bog'ozmi? Bog'oz, 5 oylik. 5 oylik bog'oz. Qayerda moli? Angorda moli. Angorda moli ekan. Nechanchi bolasi ichida? 4-chisi. Hozir savdosi bo'layapti, azizlar. Mana shu tonani. Savdoningizni bersin. Surxon Abzor, Surxon Abzor. Bu sotildimi kan baba? Qaysi? Qaysi sotildi hozir? Mana sari. Qanchaga ketdi? 4 million 400 ga sotilibdi.
Barakasını versin. Hayırlı gitti endi bu kızıl. Şerabotga endi. Ey gap yo. Savdası kança bol yaptı iken? Arada onu. 9 milyon 700 soru yaptı. Kısır mı boğaz mı? Boğaz. Neçe aylık? 7 aylık. Neçe ancı bolası çıda? Üçüncü bolası çıda. Neçe bolsa oldu yaptı. Satıvç kança boha koyu yaptı? 10 yarım milyon boha koyu yaptı satıvç. Ardala kança soru yaptı? 97 soru yaptı. 97 soru yaptırıp da verilme yaptı. 10 yarım bolsa barak mı diyor? Surhan Abzur. Bu? 2 onu bitti joyda mı? Zatını mı bulardı? Simental. Boğaz da yaptık abi. İki oyun boğaz mı? Neç aylık? 8 aylık buna 7 aylık. 8 aylık ki 7 aylık boğaz iken. Hayırdır mı onlar manzıl? Car korkun. Neç olsa oldu yap size? 23 yarım olsa oldu ile yap. Haralarla kança soru adı? 22. 22 milyonu sorup durup da. Savdalarınızı versin. Bu satıldı mı ekan? Satıldı. Hukukça. Kança bolsa satıldı? 7 bolsa satıldı. 7 bolsa baraka. Neçe soradı haridorlar? 6 yarım. 6 yarım geçe sorulgan. Ola tona. Suni. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Surxon Abzor YouTube kanalining ashaddiy kuzatuvchilari, biz sizlarga Termiz shahrida joylashgan Turon mahallasida qad ko'tarayotgan uyimizdan lavhalarimizni davom ettiramiz azizlar. Hurmatli kuzatuvchilar, YouTube kanalimizning oldingi sahifalariga video joylaganmiz, podval qismini qurayotgan jarayonlarni joylaganmiz. Hozirda esa podval qismlari bitgan ko'rib turganingizda, birinchi etajning esa betondan qismlari ham bitib bo'lgan. Alohida ta'kidlab o'tamiz, sizning avtomashinangiz bor, lekin uy olishga pulingiz yetmayapti. Aynan mana shu xizmat sizlar uchun azizlar. Avtomashinaga uy almashtirish xizmati ham xuddi mana shu yerda mavjud. Pastdagi raqamlarga murojaat qilasizlar. Qolgan batafsil ma'lumot esa sizlar uchun aytib o'tishadi. Hurmatli obunachilar, ko'rib turganingizdek, devor qismlari, asosiy qismlari mustahkam bo'lgan betondan, ichki devorlar esa pishgan g'ishtdan teriladi azizlar. Xullas, hurmatli kuzatuvchilar, uylarni kreditga xarid qilib, bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyati ham aynan sizlar uchun beriladi. Savdo sotiq hamda biznes uchun mo'ljallangan podval qismimiz, qolaversa birinchi etajimiz salkam bitib bo'lgan uylarimizni manzilini tushuntirib o'taman azizlar. Termiz shahar markaziy katta masjid ro'parasida joylashgan.